Yutyapti qattimi? Qanaqa joylar bor? Hozir qanaqa joylar, qayerda paydo bo'lib qoldim? 303 anta odam bormi? Sekin borib ko'raylik. Kimsan sen? Kimsan sen? Kimsan? Yo'q odamman. Isming nima? Zubayr. Man Nimalar bo'ldi? Bosa o'tdi deyapti. Maniki ham o'zi bilmayman nimalar bo'lganini. U sendan so'ramoqchi edim nima bo'ldi deb. O'rtoq bo'lasanmi? Mani ismim Zafar. Ha? Kecha uxlayotgan edik ikkalamiz. Shuncha keyin gaplashib ketamiz. Yoshingiz nechida? 6 yoshda. Maniki 10da. Ha. To'xta. Siz saniki liching bormi? Sizlar gapiring, men sizdan kattaman. Ey, to'xta. Yur Daraxtda. ketdi. Sizlar gapirmani. Kim bo'lsa ham. Ey, mana almashlik qilich bor. Mayib qo'yaman. Sizni hop. O'zi nimalar bo'ladi bu yoqda? Ko'p tushganmisiz siz yoki kammi? Ataki 10 marta tushganman. Hop, nimalar nima qilishimiz kerak bo'ladi? 303mi bu menimcha? Ha. Mana shunaqaga Men o'yinda o'xshatdim. ko'p o'ynaganman chunki bu o'yinni. Ko'p tushganman. Mana bosing. Ha, Qaysini? nima Qaysini? Mana tikilichim bor, avval. Bu mani qilichim emas, normal. Men tashlab qo'yganman, mana ikki tona edi. Allakim. Mana odamlar tushib qolgandir. Men bilmayman. Mana tosh odamlar. Ha, ko'rdim ularni. Bu bular tosh odam. Chunki men bu o'yinni Man to'g'ri. o'tga ko'p tushganman. Mana Nima qilish? qo'ygan. Bu da qochish kerak. Sekin yurish kerak. Sekin, to'g'risi uxlab ketadi. Bo'lsa kerak. Mayli, tashlayveraman. Bo'ldi, endi pastga. Pastga Tushsam tushsam bo'lamanmi işte? o'lasan. Bo'ldi. Tushma. Mana kerak. Kerak. Sekin yurib. Hali mana shunaqa joylari ham bor. Ha, Sekinroq yurish kerak bu yerda. ha. Sekin yurish kerak. Chalinib qoladi chunki. Bu yerda nima bor? Hozir ko'raylik. Nima yo'q ekan. Almaslik, mana almaslik sarta bor. Yaxshi, yaxshi. To'xta, to'xta. Mana meni olib qo'y o'shanga. Ana, O, rahmat. mana orada olma bor o'sha. Shunda ham. O, rahmat, rahmat. O'tib tushmasin. Anot bor, o'sha yerda blok bor. O'sha yerga borish kerak. Qaysi blok? Mana, Mana blok ketdi. o'tga bora olmaymiz. Bu chunki rossiyadan 100 gram bu. 100 metr. 100 gram. Gram emas-ku. Gram bo'lmaydi, metr bo'ladi anaqasi. Mana gram tiymanni qilaman. Bo'ldi, ketdi. Hop. Mana Tushunmadim. Sizlar gapiring birinchidan, man kattaman. Yana kuradni gapiring. ikki Qisib dona qisib almaslik demasdan. kiyim bor. Nima qiling? Menda ikkita qilich bor, bitta bosh kiyim bor. Ben Пошёл. pasini Пошёл. qo'yaman. Пошёл, пошёл. U pasini qo'yaman. Hop. Пошёл. Mana ikki dona qilich bor. Bittasi almaslik. To'xta. Пошёл, пошёл. Apa bo'ladi? Qo'yaman bilan. Hadi hadi. Qo'yaman. Urma, urma bor, urma. Hop, o'shanga tiqib qo'yaman hozir boshini. Bir. Sansan be. Mahana. Urib tashlayman shunaqa. To'xta, to'xta. Nima? Jim turgin. Gapira qol tez tez. Mana. Jim tur. Jim turibman o'zi. Xo'rlagan qilib turaman. Yomonman man senga. Hozir seni yomonlaman. Deb uraman qo'yaman. Mayli. Bitta qo'lda ajimani qilishni bilasanmi? Ha. Qanaqa qilchi? Qilib bo'lmaydi. Ko'ramiz hozir qila olarmikinsan. Zombi bilan. Zombi. Zombi bo'ldi ku senga. Kichik qobiliyatdan ketdim. Hammaga xayr do'stlar. Videoga like bosish esingizdan chiqmasin. Hammaga xayr. Men qo'ylayapti ikkinchi video chiqsam chiqmasinmi? Hozir men qo'ylayapti hammaga xayr. Menga aytyapti video olma deyapti. Bo'ldi. Video olmayman bugun. Ertaga olaman iltimos. Faqat like, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin.